Cho'lda nima qilgan cho'lda? Qani? Cho'llarda soz ekkanmiz, shol ekkanmiz, baliq so'yganmiz. Yanachi? Ovchilikchi, ovchilik. Ovchilik, o'rdak, qo'yan. Tog'larga borganmiz, toqqa, Chatqalga. Qashuzum otganman. Kaylik. Ha, ana. Toqqa nima toshigansiz? Kolxozni nimasini toshigansiz? Somon. Somon yanachi? Somon, sholi, hamma yo'q qilganman. Qo'ychi, qo'y, qo'y. Qo'y, mol, ot. Ha. Nimaga ham borganmiz? Jizzaxga, somonga ham borganmiz Jizzaxga. Somon toshigani Jizzaxga. 8 yil qandadim o'qa. Ha, Jizzaxga, ha? Ha, Zomingamidi? Zominga. Kolxozga olib kelsizlar-da. Ha, yaxshi. Mayra opa yaxshi ayolmidi, Mayra opam? Ha, endi unday ayol bo'lmaydi. Zo'r ayolmidi? Ha. Ha, yaxshi. O'g'illar yaxshimi hammasi? Farzandlar, qizlar hammasi yaxshi. Hammasi joyida. Ha, yaxshi, yaxshi. 6 qiz, 6 o'g'il, 12 bola. Qahramon ekansizlar ekan o'ylagan, ha? Ha? Siz ham qahramon ekansizlar, siz ham. Ha. Opamga o'xshab, ha? Ha. Ha, yaxshi, yaxshi. Endi nima qilyapti? Dam olib yuribsizmi? Borib, hozir borib keldim. Ha, yaxshi. Sanatoriyaga borasizmi, sanatoriyaga? Endi chaqirsa boraman. Keyin bo'ladi qa. Shavkat bilan borasizmi, Shavkat bilan? Qayerga? Sanatoriyaga borasizmi? Ha, o'zim boraveraman man. Bo'ldi, bo'ldi, hop, hop.